eshitib juda yam xursand bo'ldim o'z ishigizga qaytibsiz shekilli a ha xudo xohlasa mana ishni boshladik aytishadiyu haqiqat egiladi bukiladi sinmaydi deb adolat qaror topganidan xursandman rahmat endi oilangizni ham tiklasangiz kerak a yo'q ishonch bir marta ishlatiladigan narsa ko'ngil bir marta sindimi uni boshqatdan tiklab bo'lmaydi endi nima qilasiz qizizga ona kerakku sevara qizim ayni hozirgi vaqt faqatgina bitta insonga mehr qo'ygan o'sha bitta ayolni ona sifatida qabul qilsa kerak